Bo'lsa, bir 10 tacha o'zbeklar borda. Bizlar bilan 10 tacha. O'zbek ko'raman deb o'ylamagandim. Samarqandlik akalarimiz hamma joyda bor. Madeirada, Portugaliyani oroli bu, Atlantikani o'rtasida akalar. Nima ish qilasizlar, akalar? Bizlar полный noldan, usta. Shu yerda ustachilik qilasizlarmi? E, qoyil, qoyil. Гостиница dan 2 yildan beri ishlayman. Lekin sizlar ham bu yerda o'zbek ko'raman deb o'ylamagandinglar. Bu yerda bo'lsa, bir 10 tacha o'zbeklar borda. Bizlar bilan 10 tacha. Ha, sizlar bilan 10 tacha. A biz bilan bir 13 ta bo'ldi. Siz o'zbekcha gapirdingiz, man hayron qoldim buni eshitib. O'zbekcha gapiryaptilarmi deyapman. Ruslarni ko'rganman, koreyaliklarni ko'rganman. O'zbekni lekin ko'raman. E, mana biz mehmonxonaga keldik, aka. Mehmonga bemalol kiraverasizlar. Hali 2-3 kun shu Birinchi yerda. kun, birinchi kun keldik. Aka, adashib Kecha keldik. Akalar. Kecha keldik. Assalomu alaykum. Ha. Assalomu alaykum. Yana 2-3 kun bo'lamiz. Samarqandliklarga jo'natib qo'yinglar bu videoni. Samarqandliklar, haqiqatdan tan berdim. Hamma joyda borsizlar, akalar. Ha, qoyil.